Endi Mohlara ijrosida bir go'zal ashulik qo'shiq tinglasak. Saida Zunun va so'zi bilan Faxriddin Sodiqov musiqasi Barno yigit ashulasini ijro etib bermoqchiman. Juda yaxshi. Eng avvalo bu ashula yillar davomida mumtoz ashulalar sirasiga kiryapti desak xato emas. Chunki har bir ayol xonanda bor bu ashulani ijro qilsam, qaniydi kuchim yetsa aytsam deb orzu qiladi. Qolaversa xalqimiz ham miriqib sevib tinglaydi. Demak, hozir siz ijro qilasiz, bahona esa Zukko tele tomoshabinlarimiz berishadi. Tinglaymiz.